Assalomu alaykum. Mana biz yana do'konimizga bitta kaltaxo'r samolyot motoridan kelgan. Eshitib ko'rasizlarmi? G'ijjada nolasi. Endi bu jonivorni yechib ko'ramiz. Isbotlay olmayman, xohishim ham yo'q. Qanday o'ylasangiz shunday insonman. Bilmadim qaysi payt zararim tekkan. Yomonsan desangiz, mayli yomonman. Ortimdan gapirmang, yuzimga ayting. Ming tosh otilsa ham shukr omonman. Tegmay qoldimikan sizga yo foydam? Yomonman desangiz, mayli yomonman. Mening qandayligim sizlarga gumon. Alloh o'zi bilan qanday insonman. O'z o'zimga haqman, ko'nglim xotirjam. Siz yomon desangiz, hozircha. Mayli yomonman. Turganda vibratsiya beryapti. Va vibrasandilarimizni ham qo'yib oldik mana. Mana, motorimiz ham, samolyotchamiz ham tayyor bo'ldilar. Samolyotcha soatcha bo'ldi. Qo'ldan kelgancha xalq xizmatidamiz. Yoqqan bo'lsa like, murojaat uchun telefonlar qoldiramiz.